Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Random Gaming va bugun biza Robloxdagi parkour qismini ikkinchi qismini o'ynamiz. Birinchi qismini ko'rgansizlar deb umid qilaman. Agar ko'rmagan bo'lsalaringizlar, kanalimga o'tib ko'rib olinglar. Bugun men yolg'iz emas, birinchi qismdagi o'sha ukam Imron. Salomlashib qo'y, Imron. Imron, Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan hop, Random Random Gaming. Gaming. Да. Xo'p, ikkinchi qismini boshlaymizmi? Parkour ikkinchi qism. Конечно, ketdik, ketdik. Ketdik-da, xo'p. Birinchi qismida shu 60 gacha kelib qolgan edik. Endi 100 dan 200 gacha borishga harakat qilamiz. Xo'p. Tezroq yura, tezroq. Bu qismiga ko'proq o'tishimiz kerak. Balandroq gapir. Balandroq gapir. Tushib ketdim. Bilaman. Xo'p. Tezroq o'tish kerak ikkinchi qismiga, xo'pmi? Ha, Imran, ha, xo'p. Tamam, ket. Xo'p, 62 ga уже kelib oldik, 63. Suvlik realistik ekan, zo'r ekan. Xo'p, bu parkurimizda bu oddiy parkur emas, bilsalaringizlar, YouTube videolarga ham chiqqan. Ko'chada suvni ustiga qilinadigan parkur. Ko'p kishi ko'rgandir videosini. Xo'p. Shu video agar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, ukam bilan, aynan jiyanim bilan yoqayotgan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, yana Robloxdagi yana qanaqa o'yinlarni o'ynaylik. O'sha o'yinlarni o'ynab beramiz, o'ynaymiz ukam bilan yoki bir o'zim o'ynarman. Xo'p, tezroq yuri. Xo'p, hozircha yaxshi ketyapmiz. Bir marta ham yiqilmadim. U 100 marta yiqildi. Voy, bir marta yiqildim. Gapimdagi yiqildi desam bo'ladimi? Xo'p. Yiqilma, tezroq. Xo'p, davom etamiz. Xo'p, bu endi parkour videomizni 3-qismi ham chiqadi. To 6 gacha chiqsa kerak, bilmadim lekin. Xo'p. Tezroq, muncha yiqilding, telefonga o'ynayapti ukam shu uchun. Iltimos, videomizga like va obuna bo'lsanglar, поддержка qilinglar. Agar like va obuna bo'lsalaringizlar bizga yaxshi bo'ladi, kanal rivojlanadi. Yordam berasizlar kanal rivojlanishiga va biz bundan ham yaxshiroq kontent qilamiz. Xo'p, shu kompyuterimni o'zgartiraman, kuchliroq o'yinlar o'ynaymiz. Ko'proq video chiqaramiz. O'zi video qo'ymaganimga ancha bo'ldi. Shu parkurni birinchi qismidan oldin ancha video qo'ymadim. Давай, давай, yuri, yuri. Ketdik, ketdik. Endi 23%ini o'tibmiz. Ancha bormiz. Tezroq. Oson parkour emas bu. Lekin oson emas, o'rtacha, средний. Ha. Tezroq yura. Ketdik, ketdik. Xo'p, ketdik, ketdik. Xo'p, hozircha yaxshi ketyapmiz. Bir marta ham yiqilganimiz yo'q, shunisi yaxshi. 14 ta o'tibmiz, 14 ta nimasini. Xo'p, bu yerda yana ko'proq o'tamiz. Qimirlayapti, yo'q, kompyuterdan. O'yini xatosida qimirlashi. Xo'p, hozir bitta ikkita savollarda sizlarga yordam beraman, chunki ko'p kishi Roblox o'ynaydi. O'zim ukam bilan qanday Robloxda gapiryapman, bir so'zda ko'p kishi gapira olmaydi shunday. Ana ko'rsa mikrofoncha bilan gapira olmaydi. Buni qanday qilasizlar? Bir so'zda hozir Roblox vashi o'zgarib ketgan. Robloxda sizlar настройка Face ID dan ushlash kerak. Masalan, sizlar yangi man kanal deyapman, shu akkaunt ochsizlar Robloxdan. Kirasizlar, ana chat bo'lmaydi sizlarga. Chatni bo'lsa sizlar bera o'zi ro'yxatda o'tish tugmasi bo'ladi, bo'lsa sizlar Google'ga o'tib ketadi. Face ID qilasizlar, keyin sizlarga ana ochiladi bo'lsalaringizda settingsda sizlarga qayerda bo'ladi? Pastga tushaverasizlar. Короче, nima, ana bu turadi, ana shuni bosasizlar. Bosalaringizda настройка o'zi o'tib ketadi. Shu настройка dan taxlaysizlar. Xo'p, davom etamiz, yuri. Ketdik, ketdik. Tovuq qanchasini o'tamiz deb o'ylaysan, Imron? Hammasini da, конечно. Yo'q, shu videoda hammasini o'tolmaymiz, bu juda ham ko'p. Ha, bilmayman. Yo'q, qanchasini taxminan ayt. Ruschasiga bo'lsa ham ayt. Сколько? Bilmayman. Bilmaysanmi? To 70, biza 80 ga keldik, qara, 80. Ha. Xo'p, tezroq yurib, ko'prog'ini o'tamiz bundan. Voy, mumkin emas ekan. Qilamizmi nima? Nima qilamizmi? Endi ketamizmi nima? Da, o'shanaqa. Shunaqa. Xo'p, davom etamiz. Parkur unchalik qiyin emas, mana bitta eng qiyin o'tgan unda o'tib bo'lmaydi. 700 nechta parkur, lekin men 300 ga kelib to'xtab qolganman. U undan oldingi akkauntimda. Voy, yiqildim. Hop, tezroq yuri. Voy, o'zim yiqildim. Ketaman, ketaman. Gapir nimadir, Imron. Nima uchun gapirmayapsan? O'zi aytdi videolik deb. Xo'p. Gapir nimadir de obunachilarga. Kim yana bloger esa bilmayman. Gapir, Imron. Nimadir de. Lekin bilmayman. Nima deyish bilmaysan? Like va подписка bo'lsinlar de. Конечно же. Yana ayt, eshitilmadi. Поддержка, поддержка, hammaga поддержка. Да, поддержка, да. O'zbekcha mayda, mayli. Xo'p, davom etamiz. Yutamizmi oxirigacha? Конечно. Xo'p. Birgina 4 minut 3 to 100 gacha. 100 emas, 100. Imron, tezroq o'taylik. Bossam bor ekan. Video ko'rsatmasam bo'lmadi. Xo'p. Imron, tezroq o'taylik, iltimos. Vaqtimiz kam qoldi. Давай, давай. Ikkinchi qismiga ko'prog'ini o'tishimiz kerak. Tezroq o'tishga harakat qilaman, chunki videomiz qisqa bo'ladi. Men 20-30 minutlik video olmayman, chunki hali men unchalik obunachim ham yo'q. Bo'lsa 10 ta, 15 ta подписчик im bor ko'pi bilan. Agar подписка ko'proq bo'lsalar, men yarim soatlik, 1 soatlik ham video olaveraman. Menga farqi yo'q. Hop, yuri tezroq. Qaqraymiz. Hop, davom etamiz. Qanchasini o'tdik? 100 ga soat qoldi, 100 qilishimizga. Endi 32% o'tamiz. Yiqildim. Men ham yiqildim. Ketdik, ketdik. Da. Da, biz zamonlama. Bu nima qiyin deydi. Unda xayr, ha, bera. Ba'zi nimalar uzun-uzun parkurlar, ba'zilar qisqa-qisqa. Xo'p, agar shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Robloxda qanaqa o'yinlar? Robloxda juda ham ko'p o'yinlar bor. Endi bizlar qaysi o'yinlar o'ynashlarga yoqishini bilmaymiz. O'zlaringiz tanlab, biz o'sha o'yinni o'ynab, kontent qilib, chiroyli bir shu ukam bilan o'ynaymiz. Agar yoqqan bo'lsa video. Любой игра desizlar. Любой игра? Любой игра o'ynamaysan bu yerdagi. Man ba'zilarini o'ynamayman. Bir игра o'ynaymiz. Ovozim to'g'ri kelmadi. Любой Hop. игра o'ynaymiz. Biza bir o'zi bo'lgan bu. Yaxshi. Tezroq. Ketdik, ketdik. Hop, chiqdim. Tezroq chiq, ukajon. Hop, sherga videomiz tugadi. Tugadi emas, tugatamiz. Imran, bo'ldi, videomizni tugatamiz. Ikkinchi qismi ham nihoyat yetdi deb o'ylayman. Chunki anchasini o'tdik, 60 dan bugun kamroq o'tdik, chunki o'g'iga 50 nechtadir o'tgandik, 17 dan boshlagandik. Xo'p. Imran, gapingni ayt, tugatdik videoni, kam qoldi. Ha, do'stlar, sizlar bilan Random Gaming. Xayr. Va sog' bo'linglar. Like, obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga xayr.